Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Бул эмне, айтсаңыз, муну эми бизге бир түшүнчө берип койсоңуз, жакшы болмок эле да. Бул эми балары да. Иншалла. Буларды кичине көбөйтүп, чоңолай коебуз деп атабыз. Азыр бул жакшыбы же жаманбы? Бул өтө сонун. Кичине биз внимание бербей коюппуз. Ошого мына үстүлөрдөн басып кеткен, эне ары ушул жерде жүрөт. Чоң. Кане, бисмилла. Өтө жакшы чоңоюптур булар. Кеңейтиш керек булар. Азыр бул жерде канча рамка? Бул жерде примерно 10 рамкадай бар. 10 рамка, а? Жакшы, жакшы. Уже буларды бөлүш дагы учуру келип калды окшойт да? Ооба. Жакшы, жакшы. Так.